Assalomu alaykum brifing qatnashchilari. Bugungi brifing mavzuyimiz kuz-kuch mavsumida viloyat iste'molchilarini elektr energiyasi bilan uzluksiz ta'minlash maqsadida Andijon hududi elektr tarmoqlar korxonasi aksiyadorlik jamiyati tomonidan amalga oshirilgan ishlar yuzasidan ma'lumot berib o'taman. Viloyat aholisi, ijtimoiy soha obyektlari hamda tadbirkorlik subyektlari 18107 km elektr uzatish tarmoqlari hamda 7711 dona transformator punktlar orqali elektr energiyasi bilan ta'minlanadi. 2021-yil, 2022-yil kuz-qish mavsumini betalofot o'tkazish maqsadida 1793 km tarmoq hamda 754 dona transformator punktlari mukammal ta'mirlash rejalashtirilgan bo'lib, amalda 1793 km tarmoq 100% ga 754 dona transformator punktlari 100% ga mukammal ta'mirlandi. Shuningdek, 2337 km tarmoq, 1436 dona transformator punktlari joriy ta'mirlash rejalashtirilgan bo'lib, amalda 1436 dona transformator punktlari 100% ga hamda 2337 km elektr tarmoqlari 100% ga joriy ta'mirlandi. Viloyatimizdagi 32 avariya xizmatidagi avtotransport vositalari texnik ko'rikdan o'tkazilib, kuz-qish mavsumi davriga barqaror ishlashi tayyorlandi va kerakli ehtiyoj qismlar bilan ta'minlandi. Joriy yilda shuningdek bir dona yangi 40 000 kV kuch transformatori o'rnatilish ishlari yakunlandi. Olingan kuch transformatorlari quyidagi joylarga o'rnatildi. Andijon shahar Bo'ston dahasida joylashgan 110-35-6 kuchlanishli Bo'ston podstansiyasiga 31500 kV kuch transformator o'rniga 40000 kV kuch transformatori o'rnatildi. Bo'ston podstansiyasidan chiqarilgan 31500 kV kuch transformatori Andijon shahar Chinobod ko'chasida joylashgan 110-35-6 yayilma podstansiyasiga 16000 kV kuch transformator o'rniga o'rnatildi. 110-35-6 kuchlanishli yayilma podstansiyasidan chiqarilgan 16000 kV kuch transformatori Andijon tuman Xirabegmafe hududida joylashgan 110-6 kuchlanishli ekin-tikin podstansiyasiga o'rnatilish ishlari amalga oshirilmoqda. 2021-yil, 2022-yil kuz-qish mavsumini betalofot o'tkazish maqsadida joriy yilda 2 dona 110 kV kuch transformatorlari, 3 dona 35 kV kuch transformatorlari, 4 dona 110 kV moyli o'chirgichlar, 8 dona 35 kV moy o'chirgichlar to'la ta'mirlash ishlari bajarildi. Bundan tashqari Andijon hududi elektr tarmoqlari korxonasi aksiyadorlik jamiyati tasarrufidagi 31 dona 110 kV, 74 dona 35 kV jami 135 dona podstansiyalar joriy ta'mirlash ishlari amalga oshirildi. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2021-yil 2-aprel kungi obod qishloq va obod mahalla dasturlarini amalga oshirish bo'yicha qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi PK 5048 sonli qaroriga asosan 2021-yilda 1146 km elektr uzatish tarmoqlari va 306 dona transformator punktlar o'rnatilishi rejalashtirilgan 161 milliard 128 million so'm mablag' sarflanish ko'zda tutilgan. Joriy yilning 9 oy davomida 603 km elektr uzatish tarmoqlari va 183 dona transformator punktlar o'rnatilishi rejalashtirilgan bo'lib, joriy yilning 8-oktyabr holatiga shahar va tuman hududlarida MFE'larda 10071 dona temir beton tayanchlar olib borib o'rnatildi va o'rnatilgan tayanchlarga 756 km elektr uzatish tarmoqlari tortildi hamda 204 dona 111% ga transformator punktlari o'rnatildi. 106 milliard 93 million so'm mablag' sarflandi. E'tiboringiz uchun rahmat.